rahmet. Sağ olun. Sokudaki birinci katta kalabalık bilan sizni. Sizga bo'lgan ishonch, sizga bo'lgan nima deydi, mana farzand qildinglar xudo xolasa. Yoshlar, qizlarimiz, qizlarimiz xursandmiz. Oldinda xudo xolasa yaxshi o'yinlar bor. Osiyo o'yinlari. Abdumalik, mana ko'rdik jangingizda qozog'istonlik sportchini, aniqrog'i Serik Temirjanovni ochkolar hisobida mag'lubiyatga uchratdingiz. O'zbekistonda O'zbekiston terma jamoasiga navbatdagi oltin medal keltirdingiz. Kayfiyatlar qanday? Jang qanday bo'ldi? Albatta, raqibim jiddiy raqib edi, olimpiada ishtirokchisi, osiyolar ishtirokchisi. Unga qaramasdan murabbiylarim qo'ygan taktikani bajardim. Hayajon, unaqa bosim narsalar degani yo'q edi. Chiqib o'zim vazifam bajardim. Shukr qo'limdan keldi. Shohsupaga ko'tarilgan vaqtingizda bo'yningizga oltin medal taqib, yuqorida O'zbekiston bayrog'i madhiyamiz bilan ko'tarilganda nimalarni his qildingiz? Bu tuyg'uni siz bilan просто aytib beraman, uni his qilishingiz kerak edi. Bu tuyg'u kamdan kam uchraydi bunday odamda. Osiyo chempionati baribir nufuzli musobaqa, jahon chempionatidan keyin o'rinda turadigan musobaqa. Jahon chempionatiga mana yo'llanma oldingiz, to'g'rimi? Kelgusi rejalar qanday? Mana 2023 yil Toshkentda bo'ladi jahon chempionati. Rejalar qanday? Rejalar juda ham ko'p. Hozir murabbiylar shtabi bizga juda bir 4-5 kun davomida yana o'qimas sportlari. Musobaqa, har oy musobaqa bor. Xolisa har bitta musobaqa qoldirmasdan musobaqalarda qatnashib, yanada tajribani oshirib, qadrlarni ko'rsatib. To'g'risini aytsam, hamma narsa bu natijaga bog'liq. Natija to'g'ri ishlaganimizni, to'g'ri ishlamaganimizni ko'rsatib beradi. Qanday ma'noda? Lekin bir tarafdan ikkinchi tarafdan aytmoqchi bo'lganim, shuncha ertalabdan kechgacha ishlashingiz mumkin, lekin natija yaxshi bo'lmasa, u noto'g'ri, ishingiz noto'g'ri bo'ladi. Lekin ertayu kech ishlamashingiz mumkin, lekin natija bo'lsa, ishingiz to'g'ri bo'ladi. Nima demoqchiman? Bu hammasi omadga bog'liqda. Alloh mana shu Alloh shu yuzimizni yorib qilib, mana shu men birinchi musobaqam, katta musobaqamda men boshchiligimda borib natija qilib keldik. Allohga shukr, значит, to'g'ri ishlagan ekanmiz. Kayfiyatlar qanday? Kayfiyat Alloh darajada. Allohga yoqqan narsamiz bor ekan, mana shunday natijalarni berib O'zbekistonimizga komanda bo'yicha, jamoa, umjamoa bo'yicha mana shu yigitlar o'rtasida birinchi o'rinni olib keldik. Endi nima demoqchiman? Bu bizni har doim qilinadigan, harakat qilinadigan, o'ylaydigan, har doim shu narsaga yuguradigan natijamiz birinchi o'rin. Boksda bu birinchi o'rindan boshqasi u hisob emas. Mana qo'lga kiritilgan medallar nafaqat g'alabani, balki kamchiliklarni ham ko'rsatadi. Mana kumush medal, ayrim paytlarda o'sha hakamlarni sustga tegdigimizmi, bilmadim. Xudo xohlasa, mana Toshkentda bo'ladi bu safargi jahon chempionati. O'shanda ham tayyorgarlik xudo xohlasa yaxshi bo'ladigan umidlar. Shundaymi? Shunday, albatta. Har bir musobaqa bu tajriba. Har bir tushgan shogirdimizning yutug'i-yu mag'lubiyati bu tajriba hisoblanadi. Bundan unumli foydalanamiz. Bundan unumli foydalanish ham kerak. Va shuni ustida ishlash kerak. Kim nima yutgan bolalar ham tajriba oladi. Yutgan bolalar ham ustida ishlash kerak. Nimani oxirigacha yetkazmadi. Hozirgi mana shu Osiyo chempionatida shu dastart ishlardir shu yutishi. Lekin jahon chempionatida bu yetarlicha bo'lmasligi mumkin. Shuni ustida ishlaydi. O'shaning uchun har bir musobaqa bu tajriba. O'ylaymanki, keyingi musobaqalarda mana shu Osiyoning tajribasi katta bizga qo'l keladi. Rahmat, yoting.